Ijtimoiy tarmoqlarda Langar mahallasida qor kechib maktabga borayotgan o'qituvchi ayolning videosi keng tarqaldi. Pedagog Muyassar Mamadaliyevaga kitob va guldasta sovg'a qilindi. Ochib qo'yinglar, mayli, kechasi bilan очередь da turib gaz olib, kunduz ishlaylik, mayli, uyga bormasak ham mayli. Gaz yo'q, tirikchilik qilib bo'lmayapti. Qishning marhamati jo'shdi rosayan. Mana Langar tog'da tizza bo'yi qor. Muallim qor kechib maktab borsa-ya. Qani e'tibor? Oylikdan oylikka ro'zg'or g'amlari, maktab tashvishlari o'zi kammidi? Qor sabab vazir u hokimlar bari uni tanidi. Fidolikda hech kim sizga teng kelmas. Ustozlar, xayr deyman sizga shu chog'da. Munis muallimlar, ustozlar emas. She'rim qor haqda. Yana aytish mumkin, zangori ma'dan bu mavsum serob mo'l bo'lur deb xalqda o'zimizni quvvatli vazirlik aytgan va'dalar haqida. Yana bir qahramon yo'lning ustida savlat to'kib turgan yetim shoxobcha. Nomi Metan, ammo dardi ichida Metin shoxobcha. Va unga necha ming qadam yiroqdan mo'ltirab navbatin kutgan shopirlar. Gaz tugab, yarim tun joni titroqda tonggacha vatanni qo'rigan shiroqday qo'nim topgurlar. Yana qor yog'adi osmondan pag'a, turna qator navbat ichra yashirin, Damasni nasiyaga bosvorgan tog'a tush ko'rar shirin. Tush sahar. Oppoq qor yerni beladi. Oq bayram, zamin va osmonning to'yi. Tog'amiz qor kechib yetib keladi tizzalar bo'yi. Unga gullar tutar shaxobcha meri. Jami amaldorlar chopar u tomon. Baloni to'lguncha unga gaz bering, yasha qahramon. Yuksak matlabiga yetgan lochinday taqib ko'kragiga alla nishonni Damaschi tabassum qiladi jinday, sharaflab qorni. Keyin tush tugaydi va tong otadi. Keyin u yog'ini yozmayman, bo'ldi. She'rimni shu baxtli baland notada tugatgim keldi. Yakun. Savol tushar o'rtaga dangal. Qahramonlarnimi kashf etadi qor? Yo'q, aslo. Mantiqla o'ylasak agar, tuzin oqlamagan kaslarni har gal fosh etadi qor. She'r tamom. Va qish ham bo'lg'usi ado. Yaxshiyam tabiat va'dalari bor. Tunov kun tush ko'rdim men uni hatto. Yaqinda.